Assalomu alaykum, yaqinlarim, jigarlarim va obunachilarim. Mana biz bugun Kaliforniyadagi Radio Drive ko'chasiga keldik. Bu Beverly Hills'da joylashgan. O'ylayman, ko'pchilik biladi bu Beverly Hills'ni. Va mana shu yerda juda ham mashhur aktyorlar, juda ham mashhur menejerlar mana shu aynan shu ko'chaga kelib, shu yerdan o'zlariga narsa sotib olishadi. Balki biz ham hozir kimnidir uchratamiz, bilmadim, qani ko'ramiz va bu yerdan chiqib albatta ularning yashirgan mahallasiga borib, ularni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Qani ketdik, birgalikda tomosha qilamiz. Beverly Hills'dagi eng qimmat do'konlarni ko'rsatib ketishga harakat qilaman hozir. Mana shu mashinani hozir men rasmga olayapman. Va bu mashinaning narxi men sizlarga aytsam $200,000 turadi, mana shunaqa mashina. Mana hozir shu Beverly Hills'da joylashgan Cotton Mall'ga keldik. Nordstrom juda ham katta ekan. Gucci bor ekan. Lekin Gucciga bormaymiz, boshqasiga boramiz. Mana shu hozir do'konga kirdik. Bu juda ham qiziq. Mana shu do'konni oti qarang, Golden Goose deb aytdim sizlarga. Va bu yerdagi oyoq kiyimlarni qarang. Juda kir. Siz nimaga shunaqa deb o'ylashingiz mumkin, lekin bular aslida yangi oyoq kiyim bo'lgan va ularni mana shu holatga keltirib eski qilib, ya'ni kiyilganga o'xshatib shu yerda sotiladi, shu do'konda va bu oyoq kiyimlar juda ham qimmat turadi. Ya'ni mana shu yangi oyoq kiyimni eskitish, ya'ni eski qilish $600-$700 turadi. Mana shunaqa gaplar. Hozir mana narxini ham ko'ramiz. O'zini narxi mana hozir qarang, $495, ya'ni shu eskitilgan holda mana shu narxga sotiladi shunaqa oyoq kiyimlar. Bu ham Amerika uchun o'ziga xos bir do'kon. Mana butun magazin sariq rangda, ya'ni narxlar 50-70% gacha tushgan. Bu yozgi sale ekan, ya'ni yozgi narxlarni tushirishi. Hammamiz uchun sevimli bo'lgan H&M magaziniga kiramiz va menimcha shu bilan yakunlasak kerak deb o'ylayman, chunki juda ham kech bo'ldi, lekin bu yerda menimcha do'konlar shu 12 gacha ishlaydi, chunki Beverly Hills deb qo'yibdi. Va do'konlari juda ham sifatli mollar bilan to'la. Shu magazinga ham bir kirib ko'ramiz, keyin ketamiz menimcha. Juda ham kech bo'lib qoldi. Shu ertakdagi chashkalar. Принцесса чудовище деги ертак. Бу магазинге кирурушта койган катта телевизорда мана шунака мультфильм кетяпты. Болар жанларыбыз үчүн. Ва биз бу магазинге хайр деймиз. Америкадагы кызлар хам көйлөк кийишади. Жуда хам чыройлуу көйлөк ва туфлиларда ойломай хам ишимде жүрөт деп. Bir qiziq odati bor ekan. Mana shu yerga kelganlar
mana shunaqa tanga pulni tashlashar ekan, yana qaytib kelish uchun. Biz hozir navaram bilan shu yerga tashiymiz-a tanga. Keyingi safar yana kelib aylanib ketish uchun birgalikda qani birga tashiymiz. Ke. Mana shu tangani tashiymiz. Tashasana. Ana. Biz tangalarimizni tashadik va niyat qildik. Albatta shu yerga yana kelamiz-a, xudo xohlasa. Ketdik. Hozir Beverly Hills-damiz va shu yerdagi uylarni ko'rsatayapman sizlarga. Mana hozir narigi betda ham shunaqa uylar bor. Juda ham quyoshli ekan hovli. Bunda bitta uy bor. Hozir bu yerga men boyiga aytgandek, hamma joyda shu darvoza kirib ko'ra olmaysiz, lekin hovlini sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Mana shunaqa qilib. Good morning. Mana uy egasi biz bilan so'rashdi. Menimcha, agar olsa videoga xafa bo'lmaydi. Qarang qanaqa hovli ekan. Mana uyga qarab yuribdi. Mana. Va uy juda katta. O'sha ko'rinib turgan tepalikkacha devor qurilgan va uy kiravurishi shunaqa. Shu uyning devorini qarang. Mana shu tepagacha ketgan. Ya'ni maydoni shu darajada katta. Bilmadim, buni park qilsa ham bo'lar edi, lekin bu uy ekan. Hozir men yana davom etib shu tepaga chiqib ko'raman, balkim biror narsani ko'rsata olarman sizlarga. Ko'rsatishning iloji yo'q. Chunki bo'yim yetmadi devordan. Shu yerdan ozgina ko'rsataman. Qarang, tepalikda ham va mana garajdagi mashinalar. Biz shu pastlikdan men oldim videoni. Mahalla judayam toza va judayam chiroyli. Qarang, limon daraxtlari hamma joyda. Ularning kattaligini qarang. Juda hosil zo'r bo'libdi, qarang. Mana o'zimizning anjir daraxti, qarang. Bagdan mevasi ko'p deb aytishadi-ku. Lekin hali ko'm-ko'k pishishiga bor. Nu Kaliforniyada qish yo'q. Kuz bo'lgungacha albatta pishadi. Mana shunaqa. Mana shu yergacha chiqdim. Shunaqa tepalik. Lekin u yana davom etishi mumkin. Mana qaranglar, juda ham uzoq. Men yaxshi pastga tushaman. Pastdagi uylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Mana hozir sizlarga bir uy ko'rsataman. Bu uyda Harrison Ford yashaydi, qaraylik. Uzoqdan ko'rib turgan uyda Eddie Murphy yashaydi. Mana hozir Beverly Hills'dagi eng boy odamning uyidan oldidan o'tayapmiz. Michael Jacksonning uyi ekan bu. Mana mashinada oldik, chunki ya oldiga yaqinlashib bo'lmaydi. Shu bugungi sayohatimiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Lekin bu Beverly Hills'da menga bir narsa juda yoqdi. Mana shu maydonda ko'pgina ayollarni uchratdim ro'molda, ya'ni hijobda. Bu juda ham bir odamga yoqimli, ya'ni odamni xursand qiladigan narsa bo'lib ko'rindi menga. Va men albatta bu videoga sizlarga yoqadi deb o'ylayman va yana davom etamiz. Yana chiroyli narsalar bo'lsa, sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'rishguncha xayr.